hanifa jizzax viloyatining mirzacho'l tumanida yashaydi u har yili kuzda qo'shni qozog'istonga paxta tergani boradi bu yil ham hanifa janubiy qozog'iston viloyatining maxtaorol tumanidagi fermerlardan birining dalasida paxta teryapti u va yana to'rt ayolning qozog'istonga kelganiga uch hafta bo'lgan hanifa ozodlik bilan suhbatda ovozini yozib olishimizni istamadi uning aytishicha mehnatiga to'lanadigan haqning ikki baravar ko'pligi bois u paxta tergani shu yerga kelgan bu yerda har kilogramm tergan paxtamizga yigirma besh qozoq tangasidan pul beryapti bu bizning to'rt yuz ellik o'zbek so'miga to'g'ri keladi o'zbekistonda esa har kilogramm paxtaga ikki yuz ellik so'mdan beradi lekin shuni ham vaqtida va to'liq ololmaymiz buning ustiga har o'n kilodan bir kilo skidka qiladi bu yerda esa skidka ham qilishmaydi har kunlik paxtamizga naqd pul olamiz bir kunda bir yuz yigirma bir yuz ellik kilogacha paxta teramiz dedi hanifa terimchiga ko'ra fermer ular uchun barcha sharoitni yaratib bergan bu yerda ishchi kuch kam shuning uchun ham bizni ketib qolmasin deb fermerlar sharoit yaratib bergan ertalab choy non sariyog' shakar beradi tushlikda va kechqurun issiq ovqat yotar joyimiz ham yaxshi bularning hammasi fermer hisobidan dedi hanifa jizzax viloyatining do'stlik tumanida traktorchilik qilayotgan haydarjon ham ularning mahallasidan qariyb o'n nafar odam qozog'istonga paxta tergani ketganini aytadi qozog'istonda qarindoshlarimiz bor ulardan biri fermer paxta yetishtiradi odam olib kelinglar dedi xotinim va qo'ni qo'shnilar bir guruh bo'lib ketishdi telefonlashib turibman har kuni yuz kilodan ortiq paxta terishyapti ekan dedi haydarjon jizzax de viloyatining mirzacho'l tumani hokimiyatida ishlaydigan ozodlik manbasi o'zbekistonliklarning qozog'istonga o'tib paxta terayotganini inkor qilmadi bu bor narsa lekin avvalgi yillarga nisbatan kamaygan chunki ilgari mirzacho'l tumani bilan jetisoy tumani o'rtasida chegara o'tkazuv posti bor edi o'sha paytda minglab o'zbekistonliklar qozog'istonga o'tib paxta terishardi yetti sakkiz yil burun bu postni yopishdi lekin odamlar endi chinozdagi postdan o'tib ikki yuz ellik uch yuz kilometr ortiqcha yo'l bosib paxta tergani ketishyapti lekin ayni paytda qancha odam ketgani aniq emas dedi hokimlik mulozimi janubiy qozog'iston viloyatining maxtorol tumanidagi fermerlardan biri ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda uning paxtasini asosan o'zbekistonlik terimchilar terayotganini aytdi mening dalamga har yili sirdaryo viloyatining sayxunobod tumanidan yigirmaga yaqin odam paxta tergani keladi qo'shni fermerlarimizda farg'ona namangan viloyatlaridan kelgan terimchilar ham bor o'zimizning mahalliy aholiga kilosiga o'ttiz tangadan bersang ham yetib yetermaydi o'zbekistonliklar esa zo'r yigirma yigirma besh tangadanga ham terishaveradi dedi fermer o'zbekistonda bu yil har kilogram terilgan paxtaga ikki yuz ellik ikki yuz oltmish so'mdan haq berilyapti agar terimchi bir kunda g'ayrat qilib yuz kilogramm paxta tersa yigirma besh ming so'm bo'ladi bu qora bozor kursida to'rt aqsh dollariga teng terimchining ovqati o'zining hisobidan ayni paytda qozog'istonda yuz kilogramm terilgan paxtaga yetti yarim aqsh dollari miqdorida pul to'lanyapti terimchilarning uch mahal ovqati va yotar joyi ham ish beruvchi hisobidan bo'lyapti o'zbekistondagi naqd pul taqchilligi terim haqining o'z vaqtida berilmasligi terilgan paxtadan skidka qilinishi ham vatandoshlarni ish haqiga ko'proq va naqd pul beradigan qozog'iston tomon borishga undamoqda